Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekistonda dollarning rasmiy kursi qatorasiga 8-chi kun pastladi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 7-chi mayda amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 16 so'mga pastlab 11115 so'mni tashkil qilmoqda. Yevro 47 so'mga pastlab 11750 so'mni tashkil qilmoqda. Rubl esa 7 may holatiga ko'ra 167 so'mni tashkil qilmoqda. Bundan avval ushbu valyuta kursi ketma-ket 7 kun pastlab 11161 so'mni tashkil qilgandi.